Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz. Ilhom ukamizni fermasida, xudo xolasa, sementalni haqiqiy go'zallari kelgan ishqiboziga mollarimiz sotiladi. Bugungi sanamiz 20-iyun haftaning payshanba kuni. 14 bosh haqiqiy bo'ladigan sigir bo'lsa ham, falon pullik sigir bo'ladiganlardan kelgan. Xudo xolasa aloqaga chiqib olasiz. Ilhom bey, assalomu alaykum. Jamoalar aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Sog'ok, sog'lar yaxshim. Alhamdulillah. Yaxshi kelibdingizmi? Rahmat sizga. Jamoalar aka, chempionlarga kelibdi-ku, ha? Xudo xolasa. Beraman degan joyidanmi? To'ka deganlar deysiz-ku. Yomg'ir qiladi deganlar kelibdi. Shunaqalardan keldi, xudo xolasa. Jamoalar aka, yaxshi, zo'r mollar sifatiga. Ana kuni juda ko'pchilik o'kalarimiz so'rashuvda, smetali qunaji. Yo sigaradan, yo qochmoqunajlardan bo'lsa, eting. Tayyor manading. Xolasi mana olib kelib qo'ydi. Aylantiringchi mollar. Xolasi Jamoldan aka, o'g'unajillar soniga 14 bosh. 14 bosh. Cho'h. Eng kichkinasi bir 8 oylik atrofida. Eng kichkinasi. Eng oldilari shu 1 yashar atrofida. Bular kuzakka qochadi, Alhom bey. Xolasi kuzga tushib qochadi Jamoldan aka bular. Qarang, asallari kelibdi o'zi ham. Sigir bo'lsa ham. Sifatni qarang, jonivor. Go'zal bo'ladi o'zi hamchi. Babaqalar osilgan. Hammasi xudo xolasi tug'ib bersa sigir bo'lib ketadi. 14 tasi mablag'imiz baquvvat ekan. Jamoldan aka. Bitta eston buqacha ham bormi kanchida? Eston bitta buqachamiz bor, 10 oylik u ham. Ichida ham ketaveradi, ajalni ham sotaveramiz. Xudo xolasa, ishqoz bo'lib qolsa mana. Jamoldan aka. Ostilari zo'r ekan. Jonivorlar qarang. Gap yo'q ekan. Hammasini osti yaxshi. Hammasi yaxshi. Hammasi sigir bo'ladigan jamoldan aka. Sigir olishga qurbiyati yetmagan akalarimizga yoki puli bo'lib turib fermer o'kalarimiz bo'lsa, band qilib qo'yishga olib tashlab qo'ysa, zo'r bo'ladi, aka. Ertaga xudo xolsa Yevropadan kirib kelayotgan sigirlar ham narxini osini ko'ryapsiz. Har kim 40 millionga yaqin kirib kelyapti, choy to'ronli bo'g'ozlari, aka. Bir-biridan zo'r ekan. Tayyor ana. Sizlar tilda aytganda ko'chat, aka. Ko'chat. Yaxshi sigir qilib, xudo xolsa baraka topaman deydiganlar bo'lsa, ishonchli mol qilaman deydiganlar bo'lsa, buqani zo'rini qo'shsa yo urug'i qo'shsa, xudo xolsa kuzga qochadigan mol bo'ladi. Bo'ldi. Ana. Hurmatli aka-ukalar, xudo xolasa olib tashlab qo'ysangiz, kuzakka qo'yib qo'ysangiz, 9 oyda tug'adi mollaringiz. Ozchi yemam, yemayapti jamoalar aka. Qurilsangiz kepaydi yuribdi. Mollar badani zo'r. Gap yo'q. Sog'lig'i, qonini, jonini, zotini bemalol kelib tekshirib olsin. Onalarning tarixini bilmaysizmi? Nima deysiz? Onalari nechtadan o'sib bergan ekan bular? Xabaringiz yo'q. Jamoalar aka, bular hammasi yaxshi fermadan chiqqan. Endi men hammasini aniq bilmayman, lekin 25 tadan 35 ta 40 tagacha atrofida xudo xolisi bergan bo'lishi kerak. Men aniq tiniq bilmayman, ochuv gapdi. To'ppa-to'g'ri. Sol uchun qaysini onasi qaysiligini ham bilmaymiz, lekin sifatli molli bollari, avstriyskiy sigir bollari o'zi. Avstriyskiy. Avstriyskiyning bollari o'ki. Hammasi sifat, ichida bir pachog'i, xapasi, xupasi yo'q. Bitta qoradan chiqqan, mana soyaroqni oling, soyaroqni ko'rsatamiz, o'ki. Yo, avtoga chiqqani yaxshiroq. Avtoda ham yaxshi ko'rinyaptimi? Ha, zo'r ko'rinyapti. Chiqib qolmayotgan bo'lsa, mana ko'rsatamiz, o'ki. Bu yoqqa o'tsin. Mana o'ki, molni ostlarini ko'rsating mana. Egar yo, hammasi. Chu jarvar. Eson qo'y jonivor ichida yuradi. Ketaveradi. Nobodo bitta gruppa qilib ertaga qo'shamiz deysiz ham ketaveradi ichida jamoalar aka. 14 tani olib tashlab qo'ysangiz, xudo xolasa hammasi tug'ib bersa, bolasini o'zi bor-ku. Xunajim bo'lsa 5.5 6 million atrofida, buqacha bo'lsa 7 million shunaqa bo'lyapti. Yangi tug'ilgan, bir hafta 10 kunligi. O'zingiz ham ko'ryapsiz jamoalar aka, opam bo'lmayapti mana. Bir hafta 10 kunligi bolasini o'zi buqachasi 7 million so'm bo'laveradi, hurmatli obunachilar. Hammasi ham sifat jamoa. Aylantiring bolalar. Cho'jonlar. Mana shu 14 tadan bir joyga olib tashlab qo'yaman degan akalarimizga nechi pul qilib berasiz ishqiboziga? Sigir qilib olaman deganlarga donalab ham sotilaveradi. Donalab ham sotilaveradi. Mana imkon qadar bir joyda mo'jjal. Bir joyda aka mo'jjal. Bir joyda mo'jjal. Jamoalar aka, narx-navosi bir joyda bo'lsa 15 million 500 ming so'mdan kami bor. 15 million. Qaydani siylab beramiz. Dastavkalarni kelishilgan holatda qilamiz. 15 million 500 ming so'mdan 15 million 500 ming. Bir joyda bo'lsa ketdi. Bir joyda bo'lsa ketdi. Kelib, tanlashsa, ma'minsa deysa, o'ziga qarab narx chiqaveradi. 15 million tegidi bitadigan ham bor, ustiga chiqadigan ham bor. Bir xilla ta'yinla noto'g'ri tushunishmasi. Bir xillansa 15.5 million chiqarding, nimaga ustiga chiqyapti deyshadi. Yiriroqni tanlashligi mumkin. Quyug'i suyug'i 15.5 dan. Quyug'i suyug'i 14 tasi bo'lsa 15 million 500 ming so'mdan kami bor jamoalar. Estonchi? Eston 15 million so'm hayron o't beraman, aka. Sherigi sotilib ketdi, o'zi turibdi. Lekin sifati zo'r. Bu ham ichida ketaverar ekan-da, mabodo ishlasa. Lekin bu sahraymanda yuribdi, aka. Misol uchun shuni gruppasiga o'zi bu ham tushuradi. Ertaga kuzga qo'shib bemalol buni ham qochirsa bo'ladi. Lekin sifat ekan. Jonivorni qarang mana, aka.
Haqiqatan avaqalar osilgan maxtasi bo'ladi. Sifat ekan. Asallar. Greenford, Greenford yoki dani. Rangi simental bo'lsa, simental bo'lib ketaveradimi? Tozalari. Tozasi aka. Tozalari. Molni ko'ryapsizmi? Kichkinaligidan halatdan sifat narsalar. Zo'r ekan. Ertaga bu yetilib bo'g'oz bo'lganini tasavvur qiling. Birinchi qorinni, hurmatli obunachilar, 35 million shuning atrofida sotilyapti. Haydovaninglar aqa? Birinchi qorinni o'zi 35 million oshuv bo'ladi javonlarniki bu mol. Endi kamroqni aytaman. Yetilsa kami 8 kilolik mol bo'ladi birinchi qorinni. Faqat boqish kerak, mehnat qilish kerak. Yedirish kerak javonlarniki. Mehnat qilmasangiz bo'lmaydi. Hammasini ham mehnati bor aka. Mehnat qilinadi, bo'ladi keyin. Natijani Allohdan kutaverasizlar. Yaxshi niyat qilib olasizlar, xudo xolasa. Shunaqa. Avvalambor niyati to'g'irlashgin, yoki niyat chiroyli bo'lsa, hammasi ham bo'ladi, xudo xolasa. Niyati zo'r bo'lsa. Ichida mana xapasini o'zi yo'q jamoalarga 14 ta toza hammasi. Bir-biridan qanaqa sotmonasi? Bu jamoalarga gibrid bo'lib tushgan. Haydanchi tarafdan to'planib qoldi bu ekan. Ha, yo'q, limuzin urug'idan tushgan, yo'q. Shvetman nimadandir gibrid bo'lib tushgan. Bu ha. Lekin sutga ham, go'shtga ham shishlaydi. Bo'ldi. Bu ham sifat ko'rib turibsiz. Bo'ylari taxminan shu necha chiqadi, Ilhombek? Mana shu holatiga. 130 chiqadimi? 130 chiqib qoladi. 130 chiqib qoladi. Xudo xolasa endi o'lchab ko'rmadik-ku, lekin taxminiy holati shunaqa. 130 atrofida. Hammasi ichida 2 ta maydasi bor ekan. Ha, 2 ta sal kichikrog'i bor nisbatan. Mana hammasi, akalar mana bitta. Bitta imini mana sarig'i, ikkinchisi kichikroq. Qolgan hammasi pashti standart. Standart. Kelaveringlar, savdoingizni bersan Xonbay. Xudo xolasa mol olishda adashmanglar, olib tashlab qo'yinglar, bo'ladigan qoni toza, sifati zo'r. Tekshirib olinglar qonini. Qonini ham, zotini ham, sifatini ham tekshirib olinglar. Tekshirib, mana shu yana buqa sakrab yuribdi ichida. O'zi sakrayman deyapti jonivor ichida. Egar yo'q. Buqa masan buqa ekan. Voy. Zot kelganda bu. Shunaqa. Tekshirib ko'rib olinglar, tavsiya qilaman. Yomon bo'lmaydi jamoalarniki. Endi bu har bittasining quloq raqamini aytib o'ta olmaymiz. Ja bo'lmasa ana onlayn savdomiz bor. Ajenni yoqqanini screenshot qilib tashlab berishsa, kelishib, dastavkalarini ham kelishilgan holat bo'yicha qo'ramiz. Ajenniga bo'lsa, yo'q, bir joyda bo'lsa, yana ham savdosi yengilroq bituradi. Bir joyda bo'lsa, imkon qadar dastavkalarini ham 12 ta viloyatga qilib beraveramiz aka. Savdoingiz bersin, Xonbek. Hammaga omad tilab qolamiz. Kelaverasizlar. Jonivor aka, sifat tekshirib ko'rib olinglar. Mollarning sifati zo'r ekan. Omadingiz bersin, Xonbek. Rahmat, aka. Okay.